Sirdaryo viloyat Boyov tumaniga paxta terimiga olib chiqilgan harbiylardan 2 nafarini 13 oktyabr kuni traktor bosib ketdi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Harbiy xizmatga Farg'ona vodiysidan chaqirilgan bu 2 askar voqea joyida halok bo'ldi. Ozodlikka voqea guvohlaridan kelgan ushbu xabarni Sirdaryo viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasi xodimlari tasdiqladi. Sirdaryo viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasi xodimasining bildirishicha, harbiy xizmat chog'ida paxta terimiga Boyovut tumaniga olib chiqilgan 2 askar baxtsiz hodisa tufayli halok bo'lgan. Bizga ma'lum qilishlaricha, yoshlari 20lardan oshgan 2 yosh askar paxta maydonida ariq ichida uxlayotgan bo'lgan. Paxta tashuvchi traktor ularni bosib ketgan. Yigitlar harbiy kiyimda bo'lishgan. Baxtsiz hodisada shunday bo'lishini kim ham xayolga keltirardi? Sog'liqni saqlash boshqarmasi bo'limlaridan biri mudirining aytishicha, hodisa yuz bergan joyda halok bo'lgan askarlar zudlik bilan viloyat morgiga keltirilgan, morgdan esa tug'ilgan yurtiga jo'natilgan. Boshqarma mulozimi qurbonlarning yoshi va shaxsiga oid boshqa ma'lumotlarni bera olmasligini bildirdi. Boyovut tuman markaziy kasalxonasi bosh vrachi mazkur hodisa haqida eshitgani, ammo harbiylar xavfsizligi uchun mas'uliyat paxta shtablarida faoliyat yurituvchi harbiy shifokorlar zimmasida ekanini bildirdi. U 2 harbiy o'limi Boyovut tumanida bu yil paxta terimi paytida yuz bergan ilk baxtsiz hodisa ekanini qo'shimcha qildi. O'zbekistonning aksar hududlarida sentyabr boshidan paxta terimiga start berildi. Hukumat joriy yilgi paxta mavsumida majburiy mehnatga yo'l qo'yilmasligiga va'da qilganiga qaramasdan, ishchi xizmatchilar paxtaga majburan haydalgani kuzatilmoqda. Viloyatlardagi ko'plab tashkilotlar xodimlaridan o'z xohishi bilan paxtaga chiqishi haqida majburiy tilxatlar olindi. Tashkilotlar xodimlariga paxtaga chiqmasa, ishdan haydalish bilan tahdid qilinmoqda. Paxta terimiga harbiylar, ichki ishlar xodimlari va mahkumlar jalb etilgan. Bir oylik harbiy xizmatga yuborilganlarning ayrimlari harbiy xizmat o'rniga paxta terimiga chiqarilganidan shikoyat qilmoqda.